Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Aksariyat san'at vakillari AQShda yashayotgani haqida ma'lumotlarga egamiz. Qaytar dunyo seriali, Mening akam bo'ydoq, Arzanda, Uqubat kabi filmlar orqali tanilgan maftunkor, go'zal aktrisa Gulnora Qosimova ham ayni kunda AQShda istiqomat qilmoqda. Aktrisa Gulnora Qosimova jurnalist Nargiza Murodovaga intervyu berdi. Suhbat davomida aktrisa O'zbekistonni nima sababga ko'ra tark etgani haqida gapirdi. Inson mustahkam oila qurishga harakat qilishi kerak. Men ilk marta AQShda bo'lganimda ushbu davlat menda yaxshi taassurot qoldirdi. Men boshqa migrantlar singari shu yerda qolib o'qishga va ishlashga ahd qildim. Taqdir ekan men shu yerda turmushga chiqdim, deydi aktrisa. Qosimovaning aytishicha uning turmush o'rtog'i asli o'zbekistonlik. U AQShda avtomobil biznesi bilan shug'ullanadi. Ular 2013-yildan beri bir oila bo'lib yashamoqda. Ma'lumot o'rnida Gulnora Qosimova 1986-yil 1-iyunda tavallud topgan. Aktrisa Qaytar dunyo teleserialida Oyjamol obrazini gavdalantirib, muxlislar qalbidan chuqur joy egallagan.